Assalomu alaykum do'stlar, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, biz yangi loyiha boshladik, ya'ni eksperimentlar o'tkazamiz. Ko'chada har xil situatsiyalarni o'tkazamiz. Odamlar bizga qanaqa yordam beradi, o'zini qanaqa tutadi? Shunaqa loyiha boshladik. Agar qiziq bo'lsa do'stlar, albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Yana qanaqa videolar olishimiz kerak, bizga ideyalaringizni ham yozib qoldiring. Bu juda ham muhim. Do'stlar, jonli efir kirgan do'stlarimiz bu haqida anchadan beri bilishar edi. O'shaning uchun jonli efirlarimizni o'tkazib yormanglar. Jonli efirlarga ham kirib turinglar. Bugun menga yaqindan yordam bergan mana Izzatilla ukam, pranker, Instagramda buni ham kanali bor va Time Out kanali YouTube'da intervyular oladi, san'atkorlardan, har xil yulduzlardan oladi intervyu. Kirib ko'ringlar, apsanada sekasi bo'ladi, podeshka qo'yamiz ularni ham. Do'stlar, gap cho'zmagan holatda qani bo'lmasam videorolikimizni boshladik. Do'stlar, tasavvur qiling, yo'l yoqasida benzin qomasidan sizdan benzin so'rab turgan odamni ko'rsangiz, nima qilgan bo'lardingiz? Qani, buni eksperiment qilib ko'ramiz sizlar bilan. Boshladik. Assalomu alaykum. Nega tortmayapsizlar? Osh tuzimiz chatmayapsizmi? Olish lozimmi? Va, benzin bo'lsa zo'r bo'lardi. Qatta beradi, mantiq beradim, baqlashmaysiz. Qatta? Mantiq. Men yaxshi bilmayman-da, o'zib o'tdim. Benzin ana qilmagan ekan, hisobini olmagan ekanmi? O'chib qoldi. Tortsa bo'ladimi buni? Uzilib, buzilib ketmasmi kerak? Hech tortmaganman-da. Shunaqa yurmaganmi? Nimada? Buxtirib yurmaganmi? Yo'q, hech ham. Bir nima deb. Nimagadir tatchi ishlamay qopti, o'shandan bilmayman-da. Biz hozir azgina benzin bo'lsa, aytgansiz, o'tib-o'tib yetib olsa bo'lardi-da. Ha, tortsangiz yoki tortib ko'ramizmi, bilmayman lekin. Tortsa-ku. Qatta benzin kamiga o'tdi. Ha, narxi o'tdi. Bu tortadiganingiz bormi? Yo'q. Bormi tortadiganingiz? Torta olarmikan bu? Tortishga yo'q, prosta yurmayman, odam qo'rqadi, qanday yetib olmaysizmi? Yo'q, buksirda yurmayman, lekin anchadan beri haydovchiman, misol uchun. Buksirda yurib ko'raman. Unaqa hech vaziyat bo'lmagan-da. Vaziyat bo'lmagan. Endi birinchi safar bo'lib qoldi. Shuna vaziyat. Yep, ana qilmayman qolinglar, aka, qo'y, riskga vat qilmaysizlar. Yo'q, lekin rahmat. Shuncha nima qilib to'xtadingiz? Qatta beradi bu. O'zi baklashka olmadi, 10 litr bor, olib qo'yaman. 10 litrdan. 5 daqiqa bo'ldi turganimizga bitta odam to'xtadi. Benzin bo'lmasa ham tortib olib borib, yo'kida zapravka qilib kelamiz deyishdi, gap yo'q. Assalomu alaykum aka. Hech kim benzin bermaydi, ancha beradi, yur olib. Qatta. Qatta zapravka bor. Ular menga berarmikan kichkina baklashka? Assalomu alaykum. Zapravkaga olib kela qolaman. Tuzimiz charchayapsizmi? Benzin olib bo'lmaydi, olsangiz gap bo'lishi mumkin. Yo'q, olib bo'lmaydimi? Eksilan olib bo'lmaydi, deb o'yladim. Ha, bulardan olib bo'lmaydi. Shu jigulinglar to'xtamagan desam. Zapravka bo'tdi. Qatta bor bo'tdi. Flyant ko'tib ketgan olib kelar. Bo'lsa kerak. Men menga beradim, aka. Olsa bo'ladi. Olib beraman, aka. Olib beraman. Ko'chada qolib ketdingiz-da, 35 yil. To'g'ri boshlasiz. Mayli, aka, rahmat, katta qo'shichali. Shunchalik nima qildingiz? Gapchi to'xtamaydi. Yo'q, aka, aka, necha mitdan berishim to'xtamadi. Play ovoz. Bitta odam to'xtadi, tort olib ketaman, aka. Men iloji yo'q tortish kerak. Yo'q, shundan olib ketaman, bunaqa bo'ldi deyapman. Assalomu alaykum. Benzingiz yo'qmi? Va tort olamizmi? Ha, bo'l, rahmat, aka. Benzin yo'q, lekin zapravkaga cho'g'a borib kelaman dedilar. Assalomu alaykum. Zapravkaga yetib olasan. Qayerda zapravka? Benzin yo'q bo'lsa-da. Beramikan men menga? Bersa kerak, qolib ketdim desa. Nima? Boylam hech kim to'xtamayapti o'zi. Borsang tashlab o'tib ketaman, puling kerak emas, abdullardan ko'ra. Ya bo'ldi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Sizni o'sha. Yo'q. Agar xolasang, yopmaydi. Zapravkadan beradimi? Mashinani beramikan aka, o'sha hayron bo'lib turibman-da o'zim. Rahmat. Assalomu alaykum aka. Ishlanga bormi? Do'st. Va ishlanga yo'q deb qarayman aka. Mashina qulandi.
Zapravkadan olib kelaman. Zapravkaga tashib o'tib ketaman. Qayerda bor zapravka, aka? Uzoqmasmi? Yo'q, yo'q. Beraman aka, mayli aka, kattakon rahmat, shunchadan beri turmay hech kim to'xtamadi lekin. Nima deysiz? Yo'q, yo'q, torta degan narsa yo'q lekin aka. Salom. Ha, yo'q bo'ldi. Ya, gap yo'q, gap. To'xtaganingizga ham rahmat aka, joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum aka. Qolmay tuzum chatmayapsizmi? Nima deysiz? Benzin mi aka? Ha, benzin qolmadi aka. Tugab qopdi-ku. Anaqadan olib kelayman men zapravka. Qatti bor aka. Qatti zapravka bor. A, bu yerda yaxshi bilmayman-da o'zi. Rashod qilmagan ekan, datchikka ishlab qo'ygan ekan, o'chib qoldi-da hozir. Beriman. Ovora bo'lib o'tirmay aka, mayli. Assalomu alaykum aka. Tuzum ishlatmayapsiz? Yaxshilari zapravka yo'q-ku. Zapravkami? Qatti bor, men yaxshi bilmayman deb yo'llam. Orqada zapravka bor. Orqada qatti bor-ku. 19-chi yo'l. Aqtish ko'l tarafmi? Ha, anu uzgaz o'ylmi, nimadir bor edi. Zapravka. Qanida? Men menga bermaydi shaklida, aka. Qilib beradi. Haydovchilar, bir-biringizga yordam beringlar, bunaqa ko'chada qolib ketib ancha-muncha turib qolib, bu juda ham kulgili holat. Yashirin kamera aka mana, mana ikkinchisi. Joni sog' bo'lsa aka, rahmat kattakon. Rahmat. Mayli aka, rahmat. Joni sog' bo'lsin. Yashirin kamera aka mana. Shuni tekshiramiz, odamlar beradimi, bermaydimi. Rahmat kattakon. Yashirin kamera edi aka, qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Rahmat aka. Syomka qotdi. Sizdagi odamlar kerak bizga. Rahmat. To'xtaganingizga ham rahmat aka. Yashirin kamera mana. Nari yo'da bittasi. Mana aka. Mana bittasi bu yo'da. Rahmat ko'rdingmi? Rahmat aka. Joni sog' bo'lsin. Rahmat. Aka joni sog' bo'lsin. Mana yashirin kamera. O, bittasi ana o'tdi orasida. Mana bittasi aka. Rahmat ko'rdingmi aka? Odamgarchilik qolsin odamlarda. Shunaqa narsalar. Xudo xolisa. Abdulaziz kanalida YouTube'da aka chiqadi. Abdulaziz siz chiqadi, xudo xolisa. Rahmat. Joni sog' bo'lsin. Shuncha vaqtdan beri lekin hech kim to'xtamadi. Gap yo'q. Rahmat ko'rdingiz. Yashirin kamera, mana aka, bitta kamera. Mana ikkinchisi bu yo'da. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin, aka. Salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat. Rahmat, shunchalik to'xtaysiz, aka. Aka. Ha, bitta kamera, yashirin kamera mana. Ikkinchisi mana. Qo'lingizni ko'tarib qo'yasiz. Rahmat kattakon, aka. Sizdagi odamlar ko'paysin. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Mana aka. Yashirin kamera, aka. Mana birinchisi. Ikkinchisi. Asad! Mana aka, ikkinchisi. Yashirin kamera, aka. Sinov o'tdi, rahmat kattakon, yordam qildingiz. Yo'q, olib borib kelaman. Yo'q, gap yo'q, mashina yuradi. Eksperiment o'tkazamiz, aka. YouTube'da aka, Abdulaziz siz, xudo xolisa ko'rasiz. Gap yo'q. Rahmat, aka. Odamgarchilik qolsin odamlarda. Yo'q, aka. Yo, sizga rahmat deyman, mana. Aka, pastayanmi? Kim ko'rsam to'xtayman. Gap yo'q, aka, men ham shunaqaman. Prosta shunaqa bo'lsa, odamlar ham shunaqa qilsin deyman. Ko'rsin. O'zim ko'chada qolib ketganimda, aka, to'xtamagan. Aka, Jiguliylar o'tib ketyapti. Ulardan olsa bo'ladi-yu, bergisi kelmayapti-da, bilmadim, benzin yo'qmi? Benzin ham bor. Ha, tushundim. Lekin iloji yo'q. Tushundim. Ha, aka, bir xilda shundoq berib ham ketyapti benzinini, misol uchun. Gap yo'q, rahmat, yaxshi yetyapsiz. Oqiyolar, aka. Abdulaziz, mana. Aka, rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Skriti kamera, aka, yordam so'rayapti deydi, rahmat. Abdushi, qo'lingizni ko'tarib qo'ying, brat. Rahmat. Zo'r. Rahmat, aka, charchamang. Yo, rahmat. Bor. Gap yo'q, o'sha 10 minut ichida ikkinchi odamimiz. Zo'r. Спасибо, брат, вот скрытая камера. Спасибо. Да, серьезно. Спасибо от души. Руками делайте так. Спасибо, брат. От души. Баклашки, битта баклашки. Толи бервор вот телебези. Мало, окей. Коли готар вор. Мало, кинцо, окей.
Skriti kamera, brat. Skriti kamera, kamera, okey. Prosta odamlar tekshiryapti deydi. Joni so'z. Televizorga chiqaradi. YouTube'da, YouTube'da, okey, mana Abdulaziz. Abdulaziz degan kanalda chiqadi YouTube'da. Ha, men sizlarni to'ylarni sevib qaragan odamman. Yo, yo, okey. Tekshiryapti. Mashinaga bijil-bijil qo'yaman. Valla, valla, okey, joni hisobasan. Rahmat ko'rdinga, Abdushi. Do'stlar, videomiz tugatdik. Mana ko'rgan bo'lsanglar, yordam berganlarga kattakon rahmat. Ko'rib turgan bo'lsanglar, har doim shunaqa yaxshi inson bo'ling. Shu nima deydi, haydovchilarni qiyin vaziyatda ko'rib qolsangiz, har doim yordam beringlar. Do'stlar, sizlar ham shunaqa narsalarni ko'rib qolsanglar, mana bu nimada ishtirok etmaganlar bo'lsa, albatta to'xtab yordam qiling. Hech bo'lmasa, hech bo'lmasa zapravkaga olib borib kelinglar insonlar. Mashinada turib, bechara qanchadan beri qiynalib, juda ham yomon bo'ldi. Hozir turimizda ochig'ini aytaman, boshida bitta ikkita to'xtadi, undan keyin bir 10-15 minut yana men mashinani kutishga majbur bo'ldim. To'g'ri, orada bir ikkita to'xtab etdi. Nima? Xulosa shu, do'stlar, qo'ldan kelgancha yordam beringlar. Bizning eksperimentimiz shu edi. Yana qanaqa eksperimentlar sizlarga qiziq bo'ladi, albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz shu eksperimentlarni sizlar bilan birgalikda o'tkazamiz. Menimcha qiziq bo'ldi. Albatta kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Do'stlar, har doimgidek sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar.